Bir kişi ölümden keyin Allah'tan onun bütün bosib o'tgan hayot yo'lini ko'rsatishni so'rabdi. Kutilmaganda u o'z izlari bilan yonma-yon yurgan qandaydir izlarni ko'rib qoldi. Ey Alloh, yuzlanib tu Allohga. Mening izlarim bilan yonma-yon ketayotgan kimning izlari bo'ldi ekan? Bu mening izlarim, javob beribdi Alloh. Men doim sen bilan birga yoningda yurganman. O kişi yana sinchiklab qarasa ki, hayotning eng og'ir damlarda oyoq izlari faqat bir juft ekan. Ey Alloh, yuzlanibdi u Allohga. Nega eng og'ir va xavfli damlarda, sening yordamingga eng muhtoj bo'lgan damlarimda sen meni yolg'iz qoldirib ketgansan? Qara, bu yerda faqat bir kishining izi. Shunda Alloh unga baland ovozda: "Noshukur banda, eng og'ir kunlaringda men seni qo'limda olib yurganman." Alloh yengib bo'lmaydigan sinovlarni bermaydi.